Savol: Ixlos surasini kuniga 100 marta o'qish gunohlarga kafforat bo'ladimi? Javob: Alhamdulillah. Xotim ibn Maymun Sobin Bunoniydan, u esa Anas ibn Malik roziyallohu anhu dan rivoyat qilishicha, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kim har kuni Qul huvallohu ahad surasini 200 marta o'qisa, uning 50 yillik gunohlari o'chiriladi, faqat qarzlari mustasno deganlar. Mazkur hadisni Imom Termiziy, Ibn Adi al-Komilda va Bayhaqiy Shu'abul Imonda rivoyat qilgan. Hadis sanadidagi Xotim ibn Maymun zaif, ulamolar uning hadisi qabul qilinmasligini aytganlar. Hatto Imom Termiziyning o'zi ham bu hadisni rivoyat qilib, ortidan zaif ekanini aytgan. Ibn Kasir rahimahulloh ham o'z tafsirida zaif degan. Shu mazmunda Anas roziyallohu anhu dan rivoyat qilingan boshqa bir hadis ham bor. Hadis matni quyidagicha: Kim Qul huvallohu ahadni bir marotaba o'qisa, unga baraka ato etiladi. Kim 2 marta o'qisa, o'ziga va oilasiga baraka beriladi. Kim 3 marta o'qisa, o'ziga, oilasiga va qo'shnilariga baraka beriladi. Kim 12 marta o'qisa, unga jannatda bir qasr quriladi. Uni himoya qilib turuvchi farishtalar: "Yuringlar, birodarimizning qasrini tomosha qilamiz", deyishadi. Kim 100 marta o'qisa, 25 yillik gunohlari kechiriladi. To'kilgan qon va olingan pullar bundan mustasno. Kim 200 marta o'qisa, 50 yillik gunohlariga kafforat bo'ladi. To'kilgan qon va olingan pullar bundan mustasno. Kim 300 marta o'qisa, unga ulovi o'ldirilgan, o'zining qoni to'kilgan 400 shahidning ajru savobi beriladi. Kim 1000 marta o'qisa, jannatdagi joyini ko'rmasdan vafot etmaydi. Bu hadisni Ibn Asokir rivoyat qilgan. Hadis sanadida Muhammad ibn Marvon nomli kazzob hamda Abon ibn Abu Ayyosh nomli hadisi olinmaydigan roviylar bor. Ixlos surasining fazilati borasida xuddi shu ma'noni ifoda etuvchi yana bir qancha hadislar bor. Har birida aytilgan sonlar va berilgan ajr va savoblar turlicha kelgan, lekin ularning barchasi o'ta zaif hadislar. Shuning uchun bu hadislarga tayanilmaydi. Ixlos surasining fazilati borasida bir qancha sahih hadislar bor. Jumladan Anas roziyallohu anhu aytadi: Bir sahoba Qubo masjidida imomlikka o'tar edi. Namozda har safar biron surani zam qilib o'qishdan oldin Qul huvallohu ahadni o'qib, ortidan boshqa surani o'qir, bu ishni har rakatda takrorlar edi. Jamoat unga shikoyat qilib: "Sen bu surani o'qiysan, keyin xuddi u kamlik qilayotgandek ortidan boshqa sura qo'shib o'qiysan. Yo shu suraning o'zini o'qi, yo o'rniga boshqasini o'qi", deyishdi. U esa: "Men bu odatimni tashlamayman. Xohlasanglar shu tarzda imomlik qilaman. Istamasanglar boshqasi imomlik qilsin", deb javob berdi. Jamoat bu kishi ichlaridagi eng afzal inson ekanini bilganlari uchun boshqasi ularga imom o'tishini istashmadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ularning oldiga kelganlarida bo'lib o'tgan voqeani aytib berdilar. Shunda u zot sallallohu alayhi vasallam: "Hoy falonchi, jamoat talabini bajarishingga nima to'sqinlik qilyapti? Bu surani har rakatda o'qishni odat qilib olishingga nima undayapti?" deb so'radilar. "Men bu surani yaxshi ko'raman", deb javob berdi. Shunda Rasululloh: "Unga bo'lgan muhabbating seni jannatga kiritadi", dedilar. Bir kishi bir kishining Qul huvallohu ahad surasini takror-takror o'qiyotganini eshitdi. Ertasi kuni Rasululloh huzurlariga borib, go'yoki bu surani oz sanagandek ko'rganini aytib berdi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: "Jonim qo'lda bo'lgan zotga qasamki, bu sura Qur'onning 3dan 1iga teng", deb javob berdilar. Abu Hurayra roziyallohu anhu aytadi: "Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga kelayotgan edim. U zot bir kishi Qul huvallohu ahadni o'qiyotganini eshitdilar-da, vojib bo'ldi", dedilar. "Nima vojib bo'ldi?" deb so'radim. "Jannat", dedilar. Vallohu alam.